Boshingiz og'rimayaptimi? Boshim og'rimayapti. Qayeringiz og'riyapti unda? Shu yerim. Yuragingiz. Yuragim. Men kasal emasman. Afsusdaman. Nega afsuslanyapsiz? Yaqin odamlarim ketib qoldi. Shu xolosmi? Sen nega bu yerdasan o'zi? Og'rib qolibman. UMML bilan og'rib qolganman. Nima ekan o'sha UMMM? Ювенил миеломоноцитар leykoz. Saraton bor-ku, shunaqa. Saraton yomon kasallik deyishadi. Go'yo yaxshi kasallik ham bordek. Yo tavba qildim, ey. Sen uchun nimadir qila olamanmi? Nima desang ham Donor degan narsa bor ekan, o'sha kerak ekan. Menga donor olib kela olasizmi?